qachon davronlar? Istiqlolim berdi bizga ilm uchun imkonlar. Ma'naviyat ma'rifatni ardoqlovchi xush onlar. Xush kelibsiz ey aziz o'qituvchi va mehmonlar. Assalomu alaykum adabiyot shinavandalari, doimo e'zozda bo'lgan ota-onalar, o'qituvchilar va o'quvchilar. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, mustaqil yurtning barkamol yoshlari, aziz ustozlar. Bugungi til millatning ko'zgusi shiori ostida o'tkazilayotgan til bayramiga xush kelibsizlar. Mana yurtimiz bo'ylab muborak sana shodiyonasi kezmoqda. O'zbek tilimizga davlat tili maqomi berilganiga ham mana bu yil 30 yil to'ldi. Bizning onadek aziz bo'lgan ona tilimiz 30 yoshni qarshilagan munosabati bilan barchangizni muborakbod etamiz va tadbirni ochib berish uchun so'zni maktabimiz direktori Anvar aka Allamberganovga beramiz. Assalomu alaykum hurmatli ota-onalar, hurmatli o'qituvchilar, hurmatli ustozlar. Mana bugun bizning maktabimizda yig'ilish salon ta'lim maktabimizda shu til bayramiga bag'ishlangan shunda katta tadbir boshlamoqchi bo'libmiz. Bu shu mana til bayramiga o'quvchilarimiz tayyorgarlik ko'ryotir. Ular shu bayramni yaxshi bir tartibda intizomli qilib o'tishingizni tilakdosh bildiraman. Rahmat. Bayramimiz bilan tabriklayman. Men bugun madh etay ona tilimni. Ona tilim axir onadek buyuk. O'zbeklarning tilin o'zbek tilini. Jumlai kalomi biz uchun suyuk. Barchamizga yaxshi ma'lumki, 1989 yil 21 oktyabrda o'zbek tiliga davlat tili maqomi berildi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 4-chi moddasida ham O'zbekiston Respublikasining davlat tili o'zbek tilidir deb yozib qo'yilgan. Prezidentimizning tashabbusi bilan o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilishi istiqlolga erishish yo'lidagi asosiy qadamlardan biri bo'lgan edi. Yurtimiz mustaqil bo'lgach, ona tilimiz o'z o'rni va mavqeiga ega bo'ldi. Demak, bu kun cheksiz quvonch va iftixor bilan bayram qilishga haqlimiz. Bugunga kelib o'zbek tilimiz xalqaro miqyosda e'tirof etildi. Xalqaro anjumanlarda o'zbekona kalomning aytilishi, chet eldagi ta'lim dargohlarida o'zbek tilini o'rganish markazlarining borligi tilimizning nufuzi oshib borayotganligidan dalolatdir desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. Azizlar, hozir sizlar ona tilimizning betakror bo'limlari haqida 5-chi sinf o'quvchilarining she'rlari orqali ma'lumotlar olasiz. Qolgan ezgu til yozuvi buyukdir, buni yaxshi bil, tovushlarda aks etadi, qalam buni bayon etadi. Tutuq belgisi bo'lsam-da, so'zda mening o'rnim bor, jur'at sur'at sadulla, yoddan chiqarmang zulhor. 23 qarindosh deyishar bizni undosh, ovoz shohin raqs tushsak qunaymiz bo'lib qardosh. Altomiz biz unutmang bizda bor faqat ovoz, o va a bizga qundosh, ey va ey esa safdosh, u va o ham bor yana barchamiz so'zda boshqosh. Har bir tilning poydevori yozuv harflardir afzal so'z tuzadi. Ular so'zga ma'no berar galmagan. Tovushlarni ta'rif etay, ular tilning gapqari shu boisdan alif bodan jo olishgandir bari. Hammani bir-bir terib, hayron qildim hammani. Hammani sanab nechta, ardoqlab son der meni. Nima almashib kelar? Ot sifat son o'rnida, so'roq qilib, belgilab, toki ko'rsatib tursam, deb olmash o'z o'rnida. Ovoz beramiz ish bor joydan, o'rtog'im belgini bildirar. So'roqlaridir, qanday qaysi, o'zimni hech so'ramang asli. Doim harakatda bo'laman, fe'l bo'lib ishga yuguraman. Jonvorga almashtirmang. So'roqlarim kim, nima, qayer ham menga tobe, so'z turkum masaldori otman. O'zim gapning egasiman, egasi hech bolakka bo'ysinmas hokimman. Men ne desam kesim darhol ko'najak, kim, nima, qayer deb so'roqlab qolaman. Ega nima buyursan, men shunga tayyor. Shaxs sonda va zamonda mosligim bor. Aksariyat fe'ldan hosil bo'lib, doim almosh otdan sifat sondan ifodam bor. Ega bilan ishim yo'q, kesimning oshnasiman. Ish harakat qachon, qayerda yoki qanday? Menga kesim bo'lsa bas, lahzada ishim bitar. Ikkinchi darajali bo'lak ismim nihol deyishar. Gapda otga bog'langan doim qanday qaysi kabi so'roqlarim bor. Ismimni derlar erkalab aniqlovchi, ega kelishikda o'rtoqlarim ko'p.
Solduruvchi deylar asli otimni. Men 2-darajali bo'lakman. Kesimjonning orqasidan ergashib marosini to'ldirgani kerakman. Inson go'zalligi, ma'naviyati, buyuk merosi, hatto odam barqarorligining asosi ham bu tildir. Shu sabab onadek aziz o'z ona tilimizni asrab-avaylash, e'zozlash barchamizning muqaddas burchimizdir. Darhaqiqat, inson o'z ona tilisi bilan ulg'ayadi, kamolga yetadi. Mana shu til bilan yashab o'tadi. Zero nutqning go'zalligi, tilning birroqligi, ifodaning aniqligi inson uchun o'ziga xos husndir. Bu husn oxiri oqibatda jamiyatning, millatning husnini ko'rsatadi. Marhamat, galdagi navbatni 8-A sinf o'g'il-qizlarining O'zbekiston nomli qo'shiqqa tayyorlagan guruh raqsiga beramiz. Xizmat qiladi. Har bir madaniyatli shaxs o'z tilini hurmat qiladi. Keling, keyingi navbatni 5-sinf o'quvchilari tayyorlab kelgan maqol va moddalarga bersak-da, tadbirimizni davom ettirsak. Sizlar hozir nafaqat maqollarni eshitasiz, balki ularning teskarisi qanday
qanday bo'lishini ham bilib olasiz. Qanday deysizmi? Unda eshiting. Bizning maktabimizning 5-sinfda o'qiydigan yo'ldosh va sahiba shunday iqtidor egasiki, u hatto gaplarni ham teskari ayta olish qobiliyatiga ega. Marhamat, sahnamizga maqolchi o'quvchilarni va yo'ldosh va sahibani chorlab qolamiz. 1995-yil 24-avgust Vazirlar Mahkamasining o'zbek tilining asosiy imlo qoidalarini tasdiqlash to'g'risidagi qarori qabul qilindi. 1995-yil 21-dekabr O'zbekiston Respublikasining davlat tili haqidagi qarori yangi tahrirda qabul qilindi. 1989-yil 21-oktyabr davlat tili haqidagi qonun qabul qilindi. 1995-yil 2-sentyabr lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosini joriy etish to'g'risidagi qonunga o'zgartirishlar kiritildi va Oliy Majlisning tegishli qarori qabul qilindi. 1996-yil 10-sentyabr Vazirlar Mahkamasi davlat tili haqidagi qonun qabul qilindi. Til aql tarozusi esa Zurat Luqalit. Til aql o'lchovi Ibochlo Luqalit. Tilga ixtiyorsiz, elga e'tiborsiz. Zisrobite aqli, zisrobite aqlit. Tilga e'tibor, elga e'tibor. Robite aqli, robite aqlit. Til va millat, til va xalq, til va shaxs, til va tafakkur bir-biridan ajralmas tushunchadir. Til bebaho qudrat. U nafaqat aloqa vositasi, balki go'zal nutq yaratish san'atidir. Kelinglar azizlar, tadbirimizni 8-chi B sinf o'quvchilaridan tayyorlagan guruh raqs bilan davom ettirsak. Узбекистан! Мы твои бургенцы, Узбекистан!
cho'qqiga olib chiqqan kim? Zolimdan, zulmdan g'olib chiqqan kim? Bu o'sha eng buyuk Hazrat Navoiy. Sening ham, uning ham sharafi boqiy. Keyingi navbatni 6-sinf o'g'il-qizlari ijrosida ona tilimizni madh etguvchi she'rlarga bersak. Buyuk Temur jahon bo'ylab o'z davrig'in solgan tilim, Mir Alisher bobomlardan meros bo'lib qolgan tilim, Bobur Mirzo she'rlaridan rang va qiyos olgan tilim, Shoh Mashrabni bulbuldayin sayratgan ham ona tilim, Mir Temurni shoir qilib yayratgan ham ona tilim, shunday tildan tonar bo'lsam qiyma qiyma bo'lsin tilim, Alla bo'lib jaranglagan ona tilim, jonu dilim. Tilim chiqqan so'zing bilan dilim roshon, o'zing bilan faxr etar xalqim elim, o'zbek tilim ona tilim, yagonasan vatan misol, sendan topdim baxtu iqbol, maktabingda oldim ta'lim, ona tilim, ona tilim, juda qadim sharqonasan, asli zotu turkonasan, sen tufayli to'ldi aqlim, ona tilim, ona tilim, Navoiydan merosimsan, jaranglagan ovozimsan, yuragimda zavqli limlim, o'zbek tilim, ona tilim, Yassaviyning kitobisan, qodiriylar kitobisan, ey o'zimning mustaqilim, o'zbek tilim, ona tilim, sendan ayon o'zbekligim, yaxshilarga ko'zdekligim, berding odob, berding bilim, o'zbek tilim, ona tilim, ona tilim, sensan mening panohim, men uchun onadek mehr chirog'im, arzim desam hatto suyangan tog'im, o'tmishim bugunim, ertamsan tilim, ona tilim, sen onamning ollasi, ta'zimdaman sening har bir so'zingga, ona tilim, sen millatning otasi, oftob nuri sochaversin yo'lingga. O'zbek tilini ilmiy qiyosiy o'rganish asosan Alisher Navoiyning Muhokamatul lug'atayn, ya'ni ikki til muhokamasi asaridan boshlangan. O'zbek adabiy tili Yassaviy, Lutfiy, Sakkohiy, Navoiy, Bobur ijodi bilan boshlanib, Ogohiy, Mashraf, Furqat, Muqimiylar ijodidan izchil davom etdi. Marhamat, endi navbatni 7-B sinf qizlari tomonidan Do'ppi nomli taronasiga tayyorlangan guruh raqsiga beramiz. Oyinda qolar Himalay cho'qsi, boshimda tursa Marg'ilon do'qsi. Oyinda qolar Everest cho'qsi, boshimda tursa Andijon do'qsi. Tog'lardan mag'rurman, tog'lardan baland, men o'zbekman boshda o'zbek do'qsi. Tog'lardan mag'rurman, tog'lardan baland, men o'zbekman boshda o'zbek do'qsi. Men o'zbekman boshda o'zbek do'qsi. Surxon do'ppi, Anjon do'ppi, shosh do'ppi, boshga kiysam turar mag'rur bosh do'ppi. Surxon do'ppi, Anjon do'ppi, shosh do'ppi, boshga kiysam turar mag'rur bosh do'ppi. Dillarga dildosh do'ppi, shoir chusti Mahmud polvon boshidan, arimagan dillarga dildosh do'ppi. Oyimda qolar Himalay cho'qsi, boshimda tursa Andijon do'ppi. Oyimda qolar Himalay cho'qsi, boshimda tursa o'zbegim do'ppi. Tog'lardan mag'rurman, tog'lardan baland, men o'zbekman boshda o'zbek do'qsi. Men o'zbekman boshda o'zbek do'qsi. Tojidir san sen azal, o'zligingdan so'ylagaysan har mahal. Asli millat tojidir san sen azal, o'zligingdan so'ylagaysan har mahal. Afrika yu
amir qayu har yerda O'zbekimning faxridir san eng avval Afrikoyu amir qayu har yerda O'zbekimning faxridir san eng avval Moyimda qolar kimalay cho'qsa Boshimda tursa o'zbekim do'qsa Qoyinda qolar himalay cho'qsa Boshimda tursa o'zbekim do'qsa Tog'lardan mag'rurman tog'lardan baland Men o'zbekman boshda o'zbek do'qsa Tog'lardan mag'rurman tog'lardan baland Men o'zbekman boshda o'zbek do'qsa Men o'zbekman boshda o'zbek do'qsa Men o'zbekman boshda o'zbek do'qsa Garchi zulm qilganlarni yoqtirmadim She'r yozdim-u bo'lak ishni qotirmadim Tilim turib o'z tilimda gapirmadim Bir eslasam eziladi bag'ri tilim Ona tilim kechir meni ona tilim Sen bo'lmasang nima bizga sildiq she'rlar Bu dunyoda tili yo'qda dil yo'q derlar Bahoyimku berib ketgan ayli she'rlar Yuragimning to'ridagi so'lmas qilim Ona tilim kechir meni ona tilim Marhamat endi navbatni 7-A sinf o'quvchilarining guruh raqsiga beramiz Tadbir qatnashuvchilarini taqdirlash
Omonboyeva hamda ona tili va adabiyot fani o'qituvchilarini davramizga taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli tadbir qatnashchilari. Mana bugun sizning 2-sonli umumta'lim o'rta maktabida o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligining 30 yilligi munosabati bilan til millatning ko'zgusi shiori ostida tadbir o'tkazildi. Mana shu tadbirni tayyorlagan maktabimizning ona tili va adabiyot fani o'qituvchilariga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. O'quvchilariga esa o'qishlarida omad tilaymiz. Mana shu tadbirda faol ishtirok etganligi uchun 5A sinf o'quvchilari ushbu faxriy yorliq bilan taqdirlanadi. 5B sinf o'quvchilari. Hurmatli aziz o'quvchilar, mehribon hamkasblar. Mana bugun o'zbek tiliga davlat tili maqom berilishining 30 yilligi keng nishonlanayotgan ekan. Mana shu bayram munosabati bilan bizning maktabda til millatning ko'zgusi shiori ostida bayram o'tkazildi. Bayram bilan barchangizni chin qalbimdan tabriklayman. O'qishlaringizda omadlar yor bo'lsin. 6A sinf o'quvchilar. Bu tadbirda faol qatnashgan 7A sinf o'quvchilarini ham davraga taklif etamiz. 7B sinf. Qatnashgan 6A sinf o'quvchilari. Marhamat. Sinf o'quvchilari. 10A sinf va 10B sinf o'quvchilarini davramizga chaqiramiz. Aziz ona tilimizni e'zoz va ehtiromga loyiq ko'ruvchi muxlislar, hammangizga yana bir bora ayyom muborak bo'lsin. Azizlar, bizlar mustaqillik olib kelgan erk, hurlik, abadiy bo'lishini, beg'ubor ko'ngillaringizga ozodlik, istiqbol quvonchlari yanada shijoat bag'ishlasini barchangizga tilab qolamiz. Shuning bilan bugungi til millatning ko'zgusi nomli musiqa kechamiz o'z nihoyasiga yetdi. Siz tilni asrangiz har nedan ortiq, yagona olamni asragan simon, bobolardan qolgan noyob bud ortiq, toki avlodlarga yetolsin omon. Omon bo'ling azizlar, e'tiboringiz uchun tashakkur.